Assalomu alaykum, Tepaqo'rg'on chorva kanali obunachilari, aka ukalar, akalar, bugunga qo'chqorimizda o'ta gigantidan kelgan. Urug'likka so'ragan aka ukalarimizga mana bunaqa qo'chqorni gigantini tavsiya qilamiz. Akalar, videoni boshida eslatib o'tamiz. Bugun hafta kuniga shanba, 9-may, День Победа, hammaga muborak bo'lsin. Xo'p, 2026-yil. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Akalar, bo'lmasam biz video съёмка mizni boshladik. Qo'ylarimizni полный ma'lumotini berib, narx-navolarni yoritib o'tamiz. Sizlar undan oldin videoga bitta laykni tirsillatib qo'yasizlar. Orqasidan obuna bo'lmagan yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Qo'yni to'shiga birinchi e'tibor bering. O'ta otilib, мощный bo'lgan joyidan akalar. Oyoq костяк lari ham dahshat. Mashalloh. Qo'chqorimizga o'ynashishiga ham tilak bosib qo'yadigan shetlariga. Dumba разрез lari akalar o'ta kelgan, mana мощный. Orqa oyoq kengligi ham dahshat. Akalar, qo'chqorimiz ozgina sho'xlik qilyapti. Mashalloh akalar, dumba разрез larini, oyoq kengliklarini ko'rsatdik, ma'lumotini berdik. Yosh oyligi akalar 4 ish. Tishlarini o'zim bitta ochib ko'rsataman mana shu yerga mana. Ko'rindi deb o'ylayman. Yosh oyligi 4 ish akalar, telefon qilasizlar, yana videosini tashlab berilaveradi Telegramdan отдельно qilib. Bitta bo'ybastlarni o'lchab ko'rsatamiz buni. Akalar, bo'ybastilarini mana metrimiz yerdan bukilgan, boshqa joyi yo'q. Metrda qaranglar, metrga ko'ringaniga pul beraverasizlar. 95 plus 97 ga boryapti. Bo'ldi, olavering metrni. Qo'chqor mana bunaqa gegant bo'lishligiga qaramasdan akalar, to'rtta oyoqlari stakan tuyoq variantidan, mashalloh. Bitta laykni bosib qo'yasizlar. Yungilari ham mana bunaqa simjun variantidan, o'sha trenddagi yungdan. Quloq tashlashlari, garbunuzlari o'ziga yarasha o'ta мощный sidan. Aka ukalar, bu qo'chqorimizni hop, necha pul qilib beramiz Muhammad Muso? 1400 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish. Yetkazib beramiz, a? 1400 dollarga aka ukalar, O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz unday bo'lsa ikkinchi partiyamizni boshlaymiz aka ukalar. Aka ukalar, har doimgidek ikkinchi partiyamizga mana bunaqa qora marjonidan. Buni shashtini qaranglar, mashalloh. Akalar, bu qo'chqorimiz ma'lumotini tez-tez beramiz. Muhammad Musoni qiynab qo'ydi o'zi. Qo'chqorimizni mana bunaqa oldi to'shlariga bitta e'tibor beradigan joyi. Oyoqni olib turing o'g'lim. To'shni qaranglar, mashalloh. Juda qiynavordi Muhammad Muso. Mana bu костяк larga ham bitta e'tibor beringlar. To'sh oldiga bo'rtib chiqqan variantidan. O'ta мощный. Aka ukalar, mana qo'yimiz umumiy ko'rinishi qo'chqorimizni. Orqa dumbalari ham mana bunaqa bichilmaydigan dumbadan. Orqa oyoq kengliklari ham мощный aka ukalar. Buni ma'lumotini cho'zmasdan tez beramiz, videoni uzaytirmasdan, o'zi qiynavordi Muhammad Musoni. Akalar, yosh oyligi ektish. Bitta tishini ochib ko'raylik shuni. Mana akalar, yosh oyligi ektish. Mashalloh, ko'kragiga bitta e'tibor beringlar. Suyaklar мощный, bo'ybasini hozir bitta metrda qo'yib o'lchab ko'rsatamiz. Obunachilar, metrimizni olib kelib qo'ydik. Qaranglar, bitta bukilgan joyi yo'q mana. Metrda ko'ringaniga savdo qilaverasizlar. Bo'ldi, olavering metrni. Qo'chqorimizni quloqlariga qaranglar. Mana bunaqa sirg'alariga necha buni qo'lda olib turing, sirg'asini qo'shib olasiz Muhammad Muso. Aka ukalar, mana sirg'asiga ham bitta laykni tirsillatib qo'yadigan joyi. Qo'chqor shashti o'ta dahshat, qo'yga qo'shaman, urug'likka qora qo'chqor qidiryapti degan aka ukalarni mana bunaqa qora shahzodasidan tavsiya qilamiz akalar. Sizga mashalloh, buni qarang. Qoch endi. Qochaver. Mana bunaqa oldini qaranglar, yurishni qaranglar. Mana akalar. Obunachilar, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Bu qo'chqorimizni 1100 dollar bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Obunachilar, biz 3-partiyamizni ham boshlab oldik. 3-partiyasiga mana bundaqa sovliqni udori qo'chqorga o'xshab ketgan variant aka ukalar. Akalar, mana bu sovlig'imizga bitta e'tibor beringlar, dumbalariga mashalloh. Layk bosib qo'yadigan joyi aka ukalar. Oyoqlari ham мощный akalar. Buni oldiga qaranglar, bitta oldini o'ziga bitta layk bosadigan akalar. Xo'p, aka ukalar, sovlig'imizni yosh oyligi 4 tishga endi o'tdi. Kim ona qo'y qilib boqaveraman degan bo'lsa, shunaqa aka ukalarimizga, obunachilarimizga tavsiya qilamiz akalar. Aka ukalar, metrni olib keldik. Bu sovliq a. Men anaqa qo'chqorni video qilaverib, qo'chqor deyishga o'rganib qolibman. Obunachilar, qaranglar, mana buni metrni mana yerga qo'ydik. Yerdan mana akalar, metrda ko'ringaniga savdo qilaverasizlar akalar. Akalar, 11 millionga O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xayriga o'tib ham beramiz. Mana bunaqa светлый variantidan akalar. Mashalloh. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Obuna bo'lishni unutmanglar aka.